Mana joylari ko'rsatilasan. Qayergadir borsa yaxshi ekan, borsa bo'lar ekan deysan. Mana qara. Tabiiy joylar. Bu men hozircha yashab ishlayotgan shaharcha Sant-Nikolas degan shaharcha. O'sha shaharchaning parkchasi bor bitta kichkinaroq. O'sha parkida mana. Odamlar kalyanlari qo'yib olgan ko'rding. Qara. Şurada baliq bor. Nonim olib kelmayapman-da, non bo'lganda. Non tashasam baliqlar ko'rinadi. Bir 2 kilo, 3 kilolik karpni, sazanmi, bir qanaqadir baliqlar bor. Oq qushlar bor edi, qora qushlar bor edi, bilmayman qaqdikda o'ynadi. O'rdaylar mana. Ajoyib joylar lekin. Ozgina aylanib ham ko'rsataman. Tomosha qilib aylanib kelib qolsang, sho'tlari ko'rsatganda jo'r ekan. Tomosha qilasan. Park qara ajoyibligini. Qushlar ko'rasan. Bilmayman, g'ozimikin nima ekan bu, g'ozga desang g'oz emas. O'rday desang kattaroq o'rdaydan oq qush emas. Oq qush sifati shu boshqacharoq ranglari. Bu bollari emas shu. Onasi qayerdadir yuribdi, bollarini ochgan. O'naqa yovvoyi o'rdik. Bu mana balig'i ham qara. Ko'ryapsan suvni? Suvni ko'ryapsan mana. Sen ko'rasan. Tushadigan joy. O'sha mana suvdan ketyapti. Mana bittasi. Mana. Qara baliq kattaligini. Ko'rdingmi? Qushlar bir narsa talashib qoldi. Mana baliqlar. Soyada yaxshiroq ko'rinadi. Shunaqa ajoyib bo'tlar. Shu sal bekor chiqib qolsam, uyda zerikaman, sho'tlari kelib aylanaman, o'tirib tomosha qilib. Daraxtlar qara kattaligini. Bu park mana shunaqada, keyin yonida xuddi yovvoyi tegilmagandek parki bor yana. Ozgina haligi bir ikkita attraksionlar bor, bolalar o'ynatadigan. Hozir o'tlagacha ham o'tamiz. Mana bu yoqqa ko'prikcha, narigi tarafga. Kichkinagina bir ariqchada o'tdi. Bitta mana skameykachalar. To'xta, bir narsani ko'rsatib ketay senga. Bu yerda bodring ekishar ekanda parkka. Bodring rasa bo'pti-da. Ko'rsatib ketay shu bodringni. Bunda parkdan chiqish. Mana parkdan chiqish bitta eshigi. Ko'p eshigi naryoqda bor, naryoqda bu taraf 8-10 ta eshik bor. O'tirishdi u park ichida. Bodring rasa bo'pti-da, bu yerda. Hozir ko'rsatay senga bodringni. Kallalarni uzib ham ketishibdi. Pishganlarini uzib ketishibdi. Bodringchalari. Bodringlar qara. Bodringlar qara. Daraxt tegdi, salqinda bo'lib qoldi-da. Buyuk hosil. Buyuk hosil salqinda bo'lib qoldi. Quyosh yo'q joyda.
So'lkavoy tanga qo'limdagi kattaligi. Dalada har xil gullar orasida bodring ham ekib qo'yishgan bitta. Bodringchalar bor. Ularni uzib ketishgan.